bir Hristiyan dinidagi bir tanışım bor edi. U menga foiz aralashgan biznes taklif qildi. Endi uni Hristiyan bo'lganligi uchun unga foiz haromligi haqida endi o'ziga tushunarli bo'lish uchun shu internet orqali qidirib, Injildan misollar keltirdim, ya'ni foiz haromligi haqida. Endi bundan asl maqsad unga foiz haromligini tushuntirish va astaliy bilan islomni tushuntirish edi. Endi shubhalanib qoldim, bu keltirgan misollarim orqali o'zimga, ya'ni imonimga bir putur yetkazadigan ish bo'lib qolmadimikan? Xo'p, yo'q, imonga putur yetishligi uchun e'tiqoddan kufr ishga e'tirof qilish kerak. O İncil'den, ular okuyatken İncil'in özüden delil keltiriş, ular düşünedigen tilde, bu doğru gel bu. Üsülde bunun şunaki gel var. Ulamalar ayterdi ki, üsülüge kure, ateist adamge Kur'an ve hadisten delil keltirilmeydi. Nasraniye hem Kur'an ve hadisten delil keltirilmeydi. Ateistke akli mantık bilen cevap verildi. Yani o düşünedigen, o kabul kigen seviye bilen. Nasraniye özünün kitabından delil keltirildi. To'g'ri qilgansiz. Siz uni to'g'ri Injil haqiqiy haq deyotganingiz yo'q. Foizning haromligi to'g'risida Qur'onda oyat turibdi. O'sha foizning haromligi to'g'risida Darwin ham bir gapni gapirsa, Qur'onga muvofiq bo'lganligi uchun Darwinning iqtibosini Qur'onga suyantirib gapira olasiz. Injildagi gap ham Qur'onni tasdiqi bilan foydalansa bo'laveradi. Faqat Injil deb aytib qo'yasiz uni. Tushunarlimi? Ali Sos, katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling.